小分队一定完成它，小分队一定完成它。怪物遇到难题，我们会赶去帮忙。小分队一定完成它，小分队一定完成它。怪物数学小分队，怪物数学小分队。超级聪明、超级厉害、超级神奇的怪物数学小分队。G'alati maqtiqning to'y o'tkazishi. Men bek hayajonlanib ketyapman. Govo, men azaldan to'yga qatnashib boqmagan. Menmi qatnashib boqmagan Markes. Nimancha romantik ya? Biz bu to'yga berib qo'rqinchaq g'alati maxluqning alayda kundan o'zirnib kelaylik. Men uning meni ismimni chaqirsin to'liq umiddaman. Meni da'vatamsizlar, a? Seni demdik Govo, demakchi o'zimni da'vatman. Chiqaraq ekran hamisha Govoni qo'rqitib yetadi. Chiqroq ekran? Muslaviyadagi ma'lum bir joyda bir g'alati maxluq yordamga muhtoj ekan. Nada g'alati maxluq bizning yordamimizga muhtoj bo'lsa, g'alati maxluq matematikada tushuncha paydo bo'ldi. Bu qo'rqinchaq g'alati maxluq ekan. To'y qiz. Teshqimo, qo'rqinchaq g'alati maxluq. Bu sizning hayotingizdagi eng xushallanarli ish. Xushal bo'ldingizmi? Qo'rqinchaq g'alati maxluq sizga nima bo'ldi? Men to'y planidan chatoq chiqib qilishdan ansirayotiman. Bugun mening qutlug' kunim edi. Lekin rostla chatoq chiqdi. Nima shizbadi? Mening eng yaqin do'stim kelmadi. Sizning eng yaqin do'stingiz? U kimdi? Eng yaxshi do'stim shu. To'y kuni to'y qizga yordamlashadigan do'sti deganlik. Ular kelmasa men bu to'yni amaldan qoldirishga majbur bo'laman. Bo'lmaydi. Siz do'stingizni kelmadi debla to'y marosimini amaldan qoldirsangiz bo'lmaydi. Biroq to'yda yordamlashadigan odam bo'lmasa bo'lmaydi. Qo'rqinchaq g'alati maxluq ansiman, g'alati maxluq matematika atrofdagilar aslida yo'lga chiqadi. Biz sizga eng yaxshi do'stingiz bo'lib berishga tayyor. Rasman, bek yaxshi bo'ldi. Rahmat sizlarga matematika atrofdagilar. Menimcha biz bu to'yga g'alati maxluq matematika o'qimidan foydalanib to'y qizga yordam qila olamizmi? Albatta yordam qila olamiz. Hozir emas Govo. Chunki g'alati maxluq matematika amaliyotda mavjud. Hey, sizning g'alati maxluq matematika atrofga qo'shilib birlikda vazifa o'rindigingiz bormi? Sepimizga qo'shilinglar, sepimizga qo'shilinglar. Sepimizga qo'shilishni xohlamsiz, bek yaxshi bo'ldi. Avval biz matematika maxfiy askartma so'ziga muhtoj. U bizning vazifani o'rnatishimizga yordam beradi. Vau, raqamli maxluq keldi. Bugungi g'alati maxluq matematika askartma so'zi bo'lsa, Kelar o'xshash. qatim raqamli maxluqni ko'rganingizda uning vaqirga ovozini anglasangiz, biz bilan birlikda g'alati maxluq matematika maxfiy ko'rsatma so'zini tanglading. Birlikda matematikaning qiziqarli sirlarini ochaylik. O'xshash. Hozir emas Govo. Kelar qatim raqamli maxluqni ko'rganingda andan desang bo'ladi. Ma'qul Lili. G'alati maxluq matematika atrofdagilar qo'rqinchaq g'alati maxluqning to'y marosimiga yordamlashgili boraylik. G'alati maxluq matematika atrofdagilar kelganinglardan intayin xushal bo'ldim. Sizlar ilgari do'stinglarning to'y marosimiga qatnashib boqqanmi? Yo'q. Men bek jiddiylaship ketyapman. Eng yaxshi sizlarga qanday qilishni o'rgatib qo'yay. Oldi bilan gulni menga tutqizinglar. Markes, bu sizning vazifangiz. Binafshi gul. Shundaq, yangi o'zilgan binafshi gul. To'yga eng yangi o'zilgan gul ishlatildi. Binafshi gul. Bu gulni qanday qilaman? Lo'nqining ichida bir tutam gul bor. Mana mushu gullarni ilib, har bir qo'limga birdan gul tutqizsangiz bo'ladi. Markes, sizning vazifangiz to'y boshlangan vaqtda gullarni qo'limga tutqizib qo'ysangiz bo'ladi. Bo'ladi. 1 2 3 4 5 Mo'shundaq tutqizsam bo'lamdi. Shunda qaltis tutqizib qo'ydingiz. Bir yarim bir qanday emasdi? Sal bo'lmay qoldi. Qayerim bo'lmabdi? Bu gullar sizga ozdiq qildi ekan, qo'lingizda kichikli ko'rindi ekan. Apla, bo'ladi. Gullarni sal ko'paytaylik. Bu yerga nurg'un binafshi gullar tikilgan. Biroq biz tezroq bo'lmasak bo'lmaydi. To'y marosimi boshlanmaydi deb qoldik. Amisa, bu gullardan ozroq uzaylik. Tez bo'linglar. Qanday qilay?
Ayollarımız koyunuğa yakanmadığı. Bu güller lonkuğa patmaydı iken. Qandaqsiki bundaq bo'ladi? Bu lonqaga nurg'ilgan gul patadi degan tanglarg'u. Qaraganda bu lonqa unchula ko'p gulni sig'dirolmaydigan o'xshaydi. Balkim sizning deganinmi to'g'ri. Qarmoqqa ilgarikidan ko'p bo'lib ketibdi. Biz yordamga muhtoj. Raqamlarga maqtuqni ko'rdinglarmi? Bu bizning g'alati va matematika maxfiy eskartma so'zini aytishimiz kerakligini bildirdi. O'xshash. Ko'pchilik tayyorlig'lar bitdimi? Biz birlikda deylik. Men 3 sanayman. 1 2 3 O'xshash. Ko'rdinglarmi? Biz buni qila oldik. G'alati maxluq matematik o'qimlar ko'rsatkish keldi. Bu g'alati maxluqning 1 2 3 4 5 tal torti bor. U bu 5 tortni bezimashchi. U tort chansidan bir tortni ilib bezadi. Ha, bu tort san'at buyumiga o'xshadi. Andan u 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi tortlarni bezashga boshladi. Vah, ustiga qo'yilgan ko'zlar xuddi rost ko'zlarga o'xshab qopti. Biroq qanday qilishdan qat'iy nazar hammani tort chansiga patqozish mumkin emas. Bir amal bor, shuni ishlataylik. Bo'lamdi. Tortlar o'zaro maskasli bo'ladi. Ilgari 5 ta tort bor edi. Hozir 1 2 3 4 5 ta tort bor. Tortning soni burunqi son bilan o'xshash, biroq cho'ng'ib qoldi xolos. Vau! Sana ko'p rahmat matematik ko'rsatish ekrani bizga 5 cho'ng yordam qilding. Matematik ko'rsatish ekrani bizga tortlarning soni yanada burunqi son bilan o'xshash bo'lganligini, faqat ozroq cho'ng'ib qolganligini deb berdi. O'xshash degan matematika bilim bo'lgandan keyin Biz birlikda g'alati maxluq matematik o'qimini ishlataylik. Bo'ladi do'stlar. Matematik ko'rsatish ekrani bizga tort bilan tort bezikini moslashtirishni, tortlarning bezalgandan keyingi soni bilan bezishni burunqi sonining yanada o'xshash bo'lganligini deb berdi. Ha, shunga bizmi bu gullar bilan boshqa narsalarni moslashtirsak, sonining yanada o'xshash bo'ladiganligini bilalaymiz, shundaqmi? Bu gullarni qanday narsa bilan moslashtirsak eng yaxshi bo'ladiganligini bekmi bilgin ba? Sizning qo'lingiz. Ha, mening qo'lim nim bo'pti? Hech nima bo'lmabdi. Sizning qo'lingiz bek chiroyli ekan. Qo'lingizni bu gullarga mos keldi ekan. Chunki sizning 5 qo'lingiz bor. Sizlar bu menga o'xshash o'yildinglarmi? To'g'ri. Bu gullarni qo'rqincha g'alati maxluqning qo'li bilan moslashtiraylik. Yaxshi amal ekan. Matematika atrofida tayyorliklar bitdimi? Biz bu gullar bilan qo'rqincha g'alati maxluqning qo'lini moslashtiraylik. 1 2 3 4 5 Ha, dal mos keladi ekan. Bizda 5 dasta gul bor. Gerçi bu gul dastlar cho'roq bo'lsa-mu, san yanada o'xshash. Rahmat sizlarga g'alati maxluq matematik atrofdagilar. Govo, navbat sizga keldi. Sizning vazifangizni deb beray. Mening vazifammi? Oxiri vazifa o'rnaydigan bo'ldim. Vah! Voy. Kechirgin Markaz, men bak hayajonlanib ketibdiman. Govo, bular to'yda ishlatadigan uzuklar. 1 2 3 4 5 tal uzukni men taqayman. Ya'ni 1 2 3 4 5 tal uzukni yigit taraf taqaydi. To'y marosimi av shipangda o'tkazildi. Siz bu patnisni ko'tarib, nafis ost qadamlaringiz bilan mengib mashq qiling. Yoq. Hey, buning qaranglar. Hozir yigitning uzuki to'y qizigidan ko'p bo'lib ketibdi-ku, ha? Yigitning to'y uzuki baqur, kelinning to'y uzuki baqurdan cho'ngib ketibdi. Bu qurdagi uzukning sonini ko'p deganlikmi? Raqamlarga maqtuqni ko'rdinglarmi? Bu bizning g'alati va matematika maxfiy eskartma so'zini aytishimiz kerakligini bildirdi. Ko'pchilik tayyorlig'lar bitdimi? Biz birlikda deylik. Men 3 sanayman. 1 2 3 O'xshash. Ko'rdinglarmi? Biz buni qila oldik. G'alati maxluq matematik o'qimlar ko'rsatkish keldi. Bu kichik avtobusga 5 g'alati maxluq o'tira oladi. 1 2 3 4 5 g'alati maxluqlari mashina saqlayotdi. Ular radlik bir qator bo'lib mashinaga chiqishni saqlayotdi. Avtobusning eshigi ochildi. Ularning hammasi mashinaga chiqqandan keyin mashinani haydab ketdi. Ma'lum bir kuni bu avtobus yana keldi. Bu yerda qancha g'alati maxluq bor? Qarmoqqa nihoyatda jiqcha ko'rindi ekan. Ular shalang'ratga tizilgan. Biroq yana 1 2 3 4 5 g'alati maxluqlar bor ekan. Ular qanday qaratga turishdan qat'iy nazar soni yanada o'xshash. Rahmat sana g'alati maxluq matematik ko'rsatkich
Şekrani, hazır biz g'alati maxluqlarning yaqin radga tizilishi bilan yoki shalon radga tizilishini qat'iy nazar o'xshash bo'lganligini bilib oldik. Biz bu nuqtani tushunib oldik. Meningcha bu to'y uzuklarimi shuningga o'xshash masala. Yigitning to'y uzuklari ko'pmi yoki amaliyot rostli ko'payib qoldimi? Biz birlikda uzuklarni sanab boqayli. Ko'pchilik tayyorlik qilib tutdimi? Jami 1, 2, 3, 4, 5 tal to'y qizning uzuklari bor ekan. 1, 2, 3, 4, 5 yigitning to'y uzuklari bor ekan. Her ikki tarafda 5 taldan üzük bor. Bu dal eng dastlabki soni bilan o'xshashgan. Ha, sana o'xshashgan. Ha, to'y boshlanib ketdi. O mening yigitim. Andin o bo'lsa, Cho'zmijaz Chango apandi. shundaq. O to'yga riyosatchilik qilg'ili keldi. Markaz tez bo'ling, menga gullarni bering. Go'u, siz o'ziklarni ilib bag'ash turing. Avaylab ko'tiring, ha? Lili, tez bo'ling. Sizmi vazifangizni o'rindang. Mening vazifam nima? Men bak jiddiylashib ketibsizga deyishni unutib qoptiman. Sizning vazifangiz bu qafasdagi norozilik bildirguchi g'alati maxluqni qo'yib etasiz. Ular uchib ketadi. Cho'zmijaz Chango apandi gap qilgan vaqtda siz qafasning og'zini ochasiz. Hozir men sizlarning rasmiy xotin bo'lganliklaringizni tabriklayman. Norozilik bildirguchi g'alati maxluq. Ular meni tiriktirib qo'ydi. Bir norozi bildirguchi g'alati maxluq beshim xunib oldi. U mening ochchig'imni teg'imi keltirib etdi. Yaxshi qildinglar g'alati maxluq matematika atatikilar. Qo'rqinchoq g'alati maxluqning to'y marosimini o'ng'ish qilib berishga yordam qila oldik. Biz o'xshashning matematikaning ma'nosini bilgandan keyin g'alaba qildik. Şu albatta biz maxluqlarning usuli orqali olqish ortayli. Amasa 3 sanayman. 1, 2, 3. Oy! Biz matematika bilimlarini g'alabada qoldirdik.